Avvalambor assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli obunachilar va haqiqiy chorva qo'y, qo'ziq, sori qo'y ishqibozlari va edilbay qo'zi qo'chqor ishqibozlari. Barchangizga kun xayrli bo'lsin deya bugun hafta kuniga seshanba, 14 fevral biz turgan joy Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devo Tekstil oldidan sizlarga nomer ading qo'ylarni zo'rlardan, ya'ni edelbayski paroda qo'chqorlarimizni e'tiborlaringizga havola etib boryapmiz. Ya'ni kimdan deysizlarmi? Arzonchi akamiz Oybek akamizni xonadonlariga yetib keldik. Mana shu video davomida mana shu qo'ylarimizni narx-navolari, yebichlari qanday, shular haqida sizlarga to'liqroq va ma'lumotli videolarni berishga harakat qilamiz. Va albatta sizlardan bir donadan like bosib kanalimizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Agarda siz bizning kanalimizga mehmon bo'lsangiz, o'ng tomonda qizil podpisatsiya tugmasi va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar. Shunda sizlar bizga obuna bo'lasizlar va biz kiritib borayotgan eng yangi videolarni birinchilardan bo'lib tomosha qilishga muvaffaq bo'lasizlar azizlar. Bo'lmasam bizdan uzoqlashmang, biz videorolikimizni boshladik. Xo'p, hurmatli obunachilar, ko'rib turganlaringizdek biz videolarimizni boshladik. Oybek aka, Xormen endi aka, charchamasdan salom olib kelib oldingizmi aka? To'g'ri Qirg'izistondan kelyapti shekilli-da qo'ylarimiz, a? Gap yo'q aka, tanjoni sog' bo'lsin bular. Nechta son aka bularda? 35 tasirbek. 35 bosh. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Jonivorlar juda bo'lajalardan olib kelibsiz-da aka bularda. Bular tish buzganmi yo, buzgan yo'qmi? Hali tish buzgani yo'q. Hali qo'zi. Ya'ni 10 oylik, 11 oylik holatdagi qo'zi qo'chqorlarimiz. Ya'ni qo'ying bormi desa bor deydigan. Mana bundaylarni o'qalaylar jonivor, mana shularni uruqqa saqlayman deganlari ham juda nomer adinglardan kelibdi aka. Aka, hozir men videoni boshlashdan oldin so'raganimda Asalbek, men arzon qilib beraman. Ya'ni bunaqa narxlar bo'lmagan degandingiz. Ha, bir ko'ramiz endi bag'ida, xudo xolasa narxi qanday bo'lar ekan qo'ylarimiz, qaranglar jonivorlar. Aka, itlari ham joyida. Aka, bularni yeb ichishlariga qanday nima deymiz? Bir hafta hammasini yemoqchimoqga javob beramiz. Bir hafta davomida yeb ichish behijolat-a, xudo xolasa. Nechinalar bir qator qilib qo'ydik, albatta nechini to'ysa hammasini qilib bo'ldik. Aha, gap yo'q aka, tanjon sog' bo'lsin. Mana shunday arzon qo'ylardan va sifatli qo'ylardan olib kelishdan charchamay aka. Endi mana shu qo'ylarimizni bir qator bir taroziga ham qo'yib, bir tortib ko'rsatsangiz-da aka. Bitta taroziga qo'yib, mana bir 2 dona katta, 2 dona kichkina qilib taroziga qo'yib ko'rsatsa, ya'ni obunachilarimiz o'zlari hisoblarini chiqarib olishadi, arzonligini chetdan bilishadi. Narxini keyin aytaman sizlarga. Mana tarozimiz. Tarasini olib tashlaymiz. Bo'ldi, aka, chiqaymi bo'lmasa menga. Tara qilib qo'yamiz. 0 bo'ldi. Endi o'sha ekan. Ash qo'chqorimiz o'shanchasin. Jonivor mash qo'chqorimiz ham juda bo'lay ekanda. Hurmatli obunachilar, 54 kilo. 54 kilogram, ya'ni jivoy bo'lsa mana shu qo'chqorimiz 54 kilo chiqdi. Jonavor, shapaloqlar bo'lsin. Ikkinchisi 57 kilogram, 57 plus mana shu qo'zimiz. Jonavor bu ham juda ham baquvvat ekan. Hozirgina suyagi yirik ekan, lekin uni toshi og'irroq ekan jonavorlarni. Qani aka, shu kattaroqdan ham tortingchi, bu kattaroqlar shekilli bular. Bo'ydor ekan suyak. Suyagi ham, it ham uzunligi ham joyida ekan jonivor. Sekin ekan. Hop, 64 kilogram. Ya'ni 64 kilogram plus. Gap yo'q aka. Endi bir tirsillatadigani ham, qarsillatadigani ham narxida bo'ladi. Bir narxini bir chiroyli qilib bir obunachilarimizga bir baho qo'yinchi aka. Bir boshdan hammasini bir joyga olaman deganlarga. Hammasini bir joyga bo'lsa Asilbek 26 2.5 emas. 2450 mingdan qilib beraman. Ya, endi bo'lmadi aka. 2400 ming simdan to'g'risicha balat aytibordingiz aka. Ya, ko'taradi, lekin aka siz 5 kilo qo'ying. To'g'ri aka, arzonchiligingizga boring. Ya'ni doim arzon olib keling. Shuni bir kelishtiring aka. Bitta boshqa o'zingiz bilan bir kelishtirib ayting. Xo'p, 2400 mingdan qilib beraylik. Ya, 24 yarimdan dedingiz-a hozir. 24 dan deyapti. Yana tushing aka. Shu 50 tushmasa 100 tushib oling, 23 yarimdan ketdi hammasi. Xursandchilik bilan gap yo'q aka. Bor aka. Hurmatli obunachilar, 2350 ming so'mdan mana shunday arzonidan olaman degan akalarimiz uchun qarsillatadigan qo'chqorlarimiz, Bishkek qo'chqorlarimiz mana bunday qo'ylarimizdan. Qiziqqanlar bormi o'zi? Ekraningizdagi raqamlar 24 soat davomida siz bilan bog'lanishga tayyor. Ya'ni qo'ying bormi desa bor deydiganidan olaman deganlar mana shu akamizga bog'lanaverasizlar. Bu jonivorlarni qaranglar, men hozir ko'rdim, quloqlari ham butun ekan shekilli. Quloqlari jichcha yana bor ekan, u nima bas, lekin jonivor juda bo'lajak ekan.
Aka, endi qarayinki, hammani ham misol 5 ta, 10 ta, 20 ta olgani sharoit yetmaydi-da. Kimgadir 2 ta, kimgadir 1 dona, kimgadir 4 ta, kimgadir 6 ta. Shunga ichidan bir 6 dona biz chiroylisidan tanlab olaman deganlarga nima deymiz? Bunisini Asilbek kelishamiz. Maydasini, agar maydasidan oladigan bo'lsa ham o'tib beramiz, pulidan tushib beriladi. Hozir aytilgan narxdan tushib beriladi. Agar kattasidan tanlaydigan bo'lsa, chipchadan qo'shilib qoladi. Unaqa ko'p qo'shilmaydi, ha? Gap yo'q aka. 1 ta 2 qo'y, 35 ta qo'y, 1 xil. To'g'ri, haqiqatda qo'ylarimiz o'zi pashti 1 xil ekan, lekin hurmatli obunachilar, Asilbek o'z kanalidan chiqyapman, salayin, sizlarga chiroyli narxlarda qilib beradilar. Dastavkalarimiz qanday bo'ladi aka? Dastavkalarni qilib beramiz. Qatkada qilib beramiz. Toshkent bo'ylab ham qilib beraveramiz dastavkasini. Nechta olganingi? 10 ta oshiq-ku. Endi bitta ikkita olganlargachi. Bitta ikkita olganingi kelishamiz ham. Kelishamiz. Endi hozir gazlar ancha muammo bo'lyapti. Gap yo'q. Imkon qadar aka obunachilarimizga chiroyli yo'lida qilib qilib beriladi. Hurmatli obunachilar, bemalol kelaverasizlar. Manzilimiz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtex loldan kelib, Oybekjon ukamizni, Orzonchi ukamizni xonadonlari qaysi desalaring, o'zlari telefon qilsalaring tushuntirib beriladi va albatta kelib, o'zingizga xohlaganingiz, endi kimgadir sarig'i, kimgadir ko'kidan, kimgadir qorasidan, kimgadir kashtanidan. Endi aytamiz-ku, kimgadir yoqar lola, kim atirgul shaydosi degandek, kelib o'zingiz xohlaganingizni tanlab olib ketish imkoniyatiga ega bo'lasizlar azizlar. Aka, bu nomerlarimizda Telegram, WhatsApp bormi? Bor, ha? Endi bizni musofirdan kuzatib turgan aka-ukalarimiz bor, bir yaxshi niyatda musofir yurtda ishlayapman, Asilbek, mana shunga bir 2 donaga qo'yga mablag' yig'ib qo'yganman. Baragazi boshqa ekan degan akalarimizga bir chiroyli narxlarda qilib berasiz, xudo xolasa. Gap yo'q aka. Janavorlar, qaranglar, ular bir-biridan go'zallarini olib kelibdilar. Hurmatli obunachilar, shoshilamiz. Qo'ylarimiz haqiqatdan to'g'risi tiloji sababi qo'ylarni ko'ryapsizlar, etvoshi ham joyida. Ya'ni qurbonlikqa qadar boqadigan bo'lsangiz, xudo xolasa bu qo'ylarimiz tayyor. Ya'ni biznesni 2-3 baravarga oshiraman degan qo'chqonlarimiz mana shu qo'chqonlar. 2,350,000 so'mdan bunday narxlar, hali bunday raqamlar hali berib bo'lmagan. Bemalol kelasizlar, bog'lanasizlar. Asilbek o'z kanalidan ko'ryapman, salayin, sizlarga albatta chiroyli narxlarda qilib berishga harakat qilishadi. Bemalol qo'ng'iroq qilaverasizlar. Akalarimiz xudo xolasa nomerade. Tirsillatadigani ham, qarsillatadigani ham mana shu akalarimizda bo'ladi. Qirg'izistonda ham bo'lmaydi. Topolmaydi hech kim buni. Gap yo'q aka, tanjonlaring, sog' bo'lsin. Mana shu xalqimizga foydalaring tegandan biz juda ham xursandmiz. Sababi biz chiqarayotgan qo'ylarimiz va chiqarayotgan odam olgan odamlar ham baraka topsa yana sizning xonadoningizga yana yetib kelaverishadi. Do'stlar, mana ko'rdilaring, sizlarga qo'limizdan kelganicha mana shu videorolikimizni tayyorlab o'tdik. Agarda videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'rayman. O'zlaringizni qiziqtirgan savollarni kommentariyga yozinglar. Biz sizlarga keyingi videolarda shu kamchiliklarni to'g'irlab ketishga harakat qilamiz. Sizlar bilan har doimgidek Asilbek o'z kanali admini Asilbek bo'ldim. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling deb qolamiz. Asosiysi o'zingizni ehtiyot qiling. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar azizlar.